Avval xabar berganimizdek, Kunuz muxbirlari ayni paytda Surxondaryo viloyatining Dinov tumanida bo'lib turibdi. 9-dekabr kuni kechki payt voqea joyiga yetib borgan muxbirlarimiz Indenim savdo markazi buzilayotganiga guvoh bo'lishgan. Biz ayni daqiqalarda Dinov tumanining markazidamiz, mana hokimiyat binosi va biz ko'rib turganimiz ortimizda o'sha Indenim savdo markazi portlashdan keyingi holati. Bu yerda 100 dan ortiq texnikalar jalb qilingan o'sha binoni qoldiqlarini tozalash ishlariga va 24 soat davomida tozalash ishlari amalga oshirilyapti deyishmoqda. Favqulodda vaziyatlar vazirligi rahbarligida shtab tashkil etilgan va bu yerda boshqa soha xodimlari ham bu ishda faol ishtirok etishyapti. Mana ko'rib turganingizdek o'sha betonlar tozalash ishlari amalga oshirilyapti. Dekabr kuni esa savdo markazi batamon buzib tashlangani aytilmoqda. Hozirgi vaqtda hududni qurilish chiqindilaridan tozalash ishlari amalga oshirilyapti. Aytishlaricha portlashni o'sha havo to'lqini 300-400 metrgacha ta'sir qilgan va hokimiyat binosi ham bevosita shu Indenim savdo markaziga yaqin bo'lganligi uchun anchagina zarar ko'rgan tashqarilari. Ertalab tashqa chiqib o'tdim. Shaqa yotib ishlaymanda. Ko'chaga chiqib uchun burilib hojatga ketyotdim. Kim bu yerdan orqadan nima bo'ldi? Yorilib ketdi bir narsa. Shamol bilan kelib meni urib tashladi. Bilmayman yani. Qanaqa bo'ldi ki? Yiqilib tushgan ekanman. Hozirroq shamol keldi, xuddi nima surib turadigan bo'lay. Shamol bilan nima kelibdi sizga? Shamol keldi-da, shunday. Suradigan shamol. Kuchli shamol. Kuchli shamol. Shamolni o'zi yiqitdimi sizni? Shu shamol yiqitdi meni. Shunaqa tekkan yo'q sizga? Oyog'im sindi, bilmayman nima tekkan, o'zim bilmayman. Turay desam, oyoq bittasi ishlamayapti. Keyin odamlar yig'ildi, yig'ildi. Yordam so'radi, yordam berishdi. E'tiborlisi 8-dekabr kuni Dinov tumani hokimligida hukumat komissiyasi a'zolari ishtirokida o'tkazilgan matbuot anjumanida savdo markazi buzilishi haqida lom-mim deyilmagandi. Aksincha, Favqulodda vaziyatlar vazirligi Davlat yong'in nazoratini tashkil etish boshqarmasi boshlig'i O'lmas Muzaffarov hodisa oqibatida Indenim savdo markazi joylashgan binoga jiddiy ziyon yetmaganini ta'kidlagandi. Endi qisqacha bino to'g'risida gapiradigan bo'lsak, bilasizlar, bino 2 qavatli. Binoni oluvga bardoshlik darajasi 2-daraja. 2-daraja degani bu ham seysmik nuqtai nazardan ham yog'in xavfsizlik nuqtai nazardan juda mustahkam bino.
ko'pchilik mana shu joyda ko'rgan bo'lsa kerak, chaqnash oqibatida uning asosiy o'sha yuk ko'taruvchi vertikal konstruksiyalari joyida turibdi. To'suvchi devorlariga ziyon yetgan. Hozirgi paytda viloyat hokimligining yaqin yordamida, demak, ko'magida, rahbarligida binoga ziyon yetgan o'sha yaroqsiz holga kelgan qurilish konstruksiyalarini tozalashlar, ularni chiqarib tashlashlar amalga oshirilyapti. Kunuz muhokamalarga sabab bo'layotgan, ko'plab savollarni yuzaga keltirayotgan portlash voqeasi bo'yicha surishtiruvlarini davom ettirmoqda. Voqealar rivojidan xabardor bo'lishni istasangiz, yangiliklarimizni kuzatishda davom eting. Bizni like-laringiz bilan qo'llab-quvvatlashingizni, Denovdagi hodisaga nima sabab bo'lgani haqidagi taxminlaringizni izohlarda yozib qoldirishingizni so'raymiz.